Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizani kuzatib boradigan aziz obunachilarimiz. Bugun biz yana keldik mana Jabor Osurov nohiyasi Bulakandoz qishlog'ida joylashgan Samadov Residence qurilish majmuasiga keldik. Bu yerda bir dona kvartirani mana patkuluch qilib sotish opti egalari. Shuni sizlarga yaxshilab video obzor qilib chiqib qaytamiz aka-da. Videoroligimiz oxirigacha ko'ringlar. Bizlar narx-navolari bilan hammasini obzor qilib ko'rsatib o'tganmiz. Agar sizlarga ushbu rolik ma'qul keladigan bo'lsa, bitta-bitta like'ni bosib, o'z fikrlaringizni komentariyada yozib qo'yasizlar degan umiddamiz. Qani bo'lmasam bugungi roligimizni boshladik. Aytib o'tganimizdek, ushbu sotiladigan kvartiramiz orqa podyezddan birinchi podyezd, chiqib kelishda 3-chi qavatda. Ana mana 36-chi kvartiramiz patkul sotiladi. Sizlarga kirib mana ichkaridan obzorni yaxshilab ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana aytaylik, eshikdan kirishdan oldin eshikni ko'rsatib o'taylik. Rossiyskiy mana Brainer vinni eshiklardan akalar. Endi ichkariga kirib sizlarga yaxshilab obzorni ko'rsatib beramiz. Bitta mana tashqaridan kirganimizda to'g'ri bizga ko'rinadi hozir. Bitta prixoshka nima bitta kuxna, maykapda mehmonlar uchun mebel qo'ysalar, bitta mana kuxna uchun o'zlari joyini tashab o'tib ketishgan. Xudo xolasa kuxna ham bo'lib qoladi yaqin kunlarda. Svet ishlari, tepa patologlari, pastlarida laminat bo'lib, barcha xonalarimiz bitgan, lustralarimiz va mevjud komnatning eshiklarimiz yaxshisidan yaqin kunlarning ichida o'zlari mana olib kelib o'rnatib qo'yishadi. Sizlarga biz bitmasdan turib sizlarga obzor qilib beramiz akalar. Shuning uchun oldindan uzr so'raymiz. Agar birorta yana videoroligimizda kamchiliklar kuzatiladigan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsalar, bizlar hammasini o'qib chiqib, iloji bo'lsa bundan keyingi roliklarimizda takrorlamaslikka harakat qilamiz. Like'ni bosinglar akalar, videorolikni podelitsiya qilinglar, biz mana davom etaveramiz mana. Bekka mana sizlarga ko'rinib turibdi, moyshi ukrainskiy moshna bo'lidan qo'yishgan. Bag'ini aytib o'tdik, kuxna uchun garniturlar tayyor bo'ldi. Bag'i mana xonalarimiz, sizlarga kirib xonalarimizni obzorini ko'rsatib berishni boshladik. Mana bu mana birinchi xonamiz bo'libdi. Taglari o'zi laminat, devorlari emulsiya, fistashka rangida bo'lgan, tipa patologlari gipsokartondan bo'lgan. Aytib o'tdik, lustralarda yaqin kunlarning ichida o'zi qo'yiladi akalar. Bu yerda mana mehmonlarni kutib olish uchun joy qisilar, mayka mana televizor qo'ysalar, TV kabel, internet simlari hammasigacha keltirib qo'yilgan va montajlariga e'tibor beringlar akalar. Kulchatirlari qo'yilmagan bo'lsa ham yaxshi mana. Rossiyskiy yevropeyskiy stillar bo'lgan. Bu yerda mana alohida joychamiz mavjud. Kimdir agar uyda ko'rpa to'shaklari bo'lsa, olib kelmasga bilan taxlab qo'ysa ham bo'lar edi. Yana biror kim o'zini maqsadlari bo'yicha ishlatsa ham bo'lar edi. Bu mana sizlarga bo'lyapti mana. Birinchi xonamiz. Birinchi xonamizdan bizga balkon bu. Balkon bilan bu xonani bitta qilib qo'shib remont qilishga, agar sizlarga balkon kerak bo'lsa, mana bu yerda mana balkonning joyi bu. Akfadan yoki masalan plastikadan bitta ajratib, balkonni o'zini alohida qilib qo'ysalaring ham bo'lar edi. Mana sizlarga tashqarini vedini ko'rsatib beramiz. Quyosh chiqish tarafga qarab bizga ko'rinadi tashqariga chiqsa, bulakanda o'zimizni mana qarab yarmi ko'rinadi va plus bu Samadov Residence qurilish majmuasini bizga orqa tarafda mashinalar turish uchun stoyanka, bu yerda tandir barbekyu zona ko'rinadi va balkondan ichkariga kirib sizlarga dalcha obzorni davom etaveramiz akalar. Endi ikkinchi xonamizga o'tamiz. Bu kvartiramiz obshi razmeri 46 metr kvadrat, narx navosiga keladigan bo'lsa 230 ming so'mni yana savdo bo'ladi. Telefon nomerlar ekranda, u nomerlarda sotsial sertifikatlardan hammasi bor. Kelasizlar, ko'rasizlar yoki internet orqali ko'rasizlar, telefon qilasizlar, savdo qilasizlar, yana sotib olasizlar. Bu 230 ming so'm degani bu shu narxga sotiladi degan emas bakalar. Savdo bo'ladi. Ko'ringlar, savdo qilinglar, ma'qul kelsa narxni olib, sotib olinglar. Endi sizlarga biz o'tamiz ikkinchi xonamizga, ya'ni spalniy xonamizga.
İspanya xonamiz mehmonxonaga qaraganda sal kattaroq mana. İspanyamız mana yaxshi rangda mana. Emulsiya qilingan, taglari mana laminat, tepalari mana aytganimizda gipsokarton. Endi sizlarga yaxshilab o'zimizni ideyalarimizni bersak, bu yerda mana divanni qo'ysalar ham aytdim mana yana televizor uchun oddiy mana joy tashlab o'tib ketilgan. Plus mana aytdi bitta joyimiz bu. İşli odamlar uchun aytdi mana rabochi stol qo'yib, rabochi kabinetcha mini qilib qo'ysalaringan bu yerda kelib, bu yerda mana yana balkon qilib, balkon yana tashqariga bitta o'rnamiz bor. Bu yerda mana yana dalcha ishdan kelganda yoki masalan aytdi rabochi kabinetda charchagan paytda turib tomosha qilsalar ham bo'ladi aka. O'zi biz kechki paytda siyobga qilamiz, o'zi mazza qilib tomosha qilayotgan paytda. Like ni bosinglar aka, bunaqa video ko'rgan paytda. Endi sizlarga hozir vannaxonamizni ko'rsatib o'tamiz. Plus sizlarga bu Samada Frezeden qurilish majmuasining afzalliklarini aytib o'taylik. O'zlarining alohida transformatorlari bor, svet masalasi bo'yicha mana aytdi sizlarga. Transformator ko'rinadi akalar, mana suv masalasi bo'yicha o'zlarining alohida skvajnalari bor, plus har bitta podyezd tepasida 5 tonalik yonkis bor. Dokumentlar hammasi 100% shuna pulni to'lab qilsalar, shu zahoti yoki 1-2 soat ichida borib shuna o'tkazib berishadi. Kanalizatsiya masalasi sentralni g'ulakandoz kanalizatsiyasiga ulangan aka. Svet, suv, hammasi kanalizatsiya masalasi dokumentlari hal. Shuna kelasizlar, ana plyuslarga tegingilik remontlari ham tayyor. Shuna kelasizlar-yu yashay olasizlar. Bemalol narxlari to'g'ri kelsa, nasib qilsa sotib olsalar, endi sizlarga dushovoyni ko'rsatib o'taylik. Bu yerda mana tuvalet, dushovoy ikkovi bitta. Sal qorong'iroq ekanlar, shuning uchun sizlarga yana bir bor uzr so'raymiz. Bu yerda mana dushovoyimiz plastik bo'lgan, polli. Bu yerda mana vannalari keltirilgan, plus taglari tepli pol. Endi hammasini ko'rsatib o'tdik, narxlarini aytib o'tdik, hamma afzalliklarini aytib o'tdik akalar. Sizlarga yana bir marta yaxshilab ko'rsatib qo'yaylik mana. Ko'ringlar akalar. Bitta xonamiz. Bu mana ikkita xonamiz. Pachti mana podkulish desak ham bo'ladi akalar. Videorolikni akalar mana o'zining ostiga yetib akalar. Biz sizlarga mana qo'limizdan kelgancha ozgina bo'lsa ham abzor qilib ko'rsatib o'tdik. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, kommentariyada yozib qo'yinglar. O'z fikrlaringizda agar kamchiliklar bo'yicha bo'lsa, shu bilan videorolik o'zining ostiga yetdi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.